بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytadilar: "Xayrukum man ta'allamal Qur'ana va 'allama." Sizlarning ichingizda mu'minlar ichida eng yaxshi kishilari bu Qur'onni avval o'zi o'rganib, keyin boshqalarga o'rgatgan kishilar deydi. Siz bilan biz mana shu payg'ambarlarning qissalarini o'rganishlik asnosida Qur'onni o'rganyapmiz, birodarlar. Qur'onni 3 qismga bo'linadigan bo'lsa, ana shu bir qismi, 3dan bir qismi payg'ambarlarning tarixi bilan to'lgan Qur'on. Ya'niki siz bilan biz mana shu o'tgan bir qancha muddat ichida Odam alayhisalomdan tortib to bugungi Iso alayhisalom qissasigacha bo'lgan qissalarni o'rgandik. Ya'ni Qur'onda 3dan bir ma'lumotidan bir xabardor bo'ldik desa xato qilgan bo'lmaymiz. Alloh subhanahu va taolo bu ne'matini o'zini yaxshi ko'rgan bandalariga beradi. Ne'mat bu Alloh taolo tomonidan beriladigan jamiki narsalar deyiladigan bo'lsa, bu ne'matning turlari ko'p. Sog'lik, tinchlik, davlat, amal va hokazolar. Lekin shubha yo'qki, bir ne'mat bor, bu ne'mat hech qaysi ne'matlar unga barobar bo'la olmaydi. Bu iymon degan ne'mat. Chunki agar bu ne'matlarni insonlarga, haloyiqqa Alloh taolo sochib qo'yganligiga bir e'tibor beradigan bo'lsak, bu dunyo degan ne'mat, amal degan, obro' shuhrat degan ne'matni Alloh taolo kofir bandasiga ham beryapti, mo'min bandasiga ham beryapti. Lekin faqat iymon degan ne'matini o'zi xohlagan, o'zi yaxshi ko'rgan bandalarga inom etyapti. Alloh taolo ana shu iymonli bandalardan qilganligi o'ziga hamd sanolar bo'lgan bo'lsin. O'tgan suhbatimizda siz bilan Uzayr, Zakariya va Yahyo alayhissalomlarning qissasini gaplashgan bo'ldik. Va xulosalarimiz shulardan iborat bo'ldiki, Uzayr alayhissalomni Alloh taolo xarob bo'lib, hech kim yashamay qo'ygan, odam tark qilgan qishloqqa payg'ambar qilib yuborganida anna yuhihillahu hadihi ba'da mawtiha. Alloh bu qishloqni vayron bo'lib ketgandan keyin qanday tiriltirar ekan meni tiriklik davrimda deb bir so'roq ma'nosida bir so'zni gapirganda Alloh taolo u kishini 100 yilga vafot ettirdi. Eshagin ustida yuklari va taomlari turgan holatda devorga suyangan holda uxladida 100 yilga Alloh taolo kishini jonini oldi. Va uyg'ongan paytda farishta kelib so'radiki, "Kamlabit, qancha uxladingiz?" deganda, "Bir kun yo 1,5 kun uxlagandirman" dedi. "Yo'q, 100 yil uxladingiz" dedi. "Oldingizdagi taomingizga qarang" dedi. Taomi aynimagan edi, sasimagan edi. Lekin eshagi yonida yukini ushlab turgan eshagi o'lib, chirib, suvoylari qolgan edi. Va Uzayr alayhisalomga Alloh taolo o'zining qudratini zohir qilib, qarab turgan holatida eshakni suvoylari bir-biriga yopishdi, ustiga poylar o'sdi, teri qoplandi va ko'zini oldida butun bir eshak qayta tirilgandan keyin Alloh taolo subhanalloh. Alloh taoloning qudrati o'zini ana shu Uzayr alayhisalomga zohir qildi. Mana Zakariya va Yahyo alayhissalomlar qissasiga o'tadigan bo'lsak, mana ikkita ulug' payg'ambar o'zini zamonasida qatl qilindi, shahid qilindi. Yahyo alayhissalom mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytadi, odam bolasi borki bir xato ish qilgan yoki bir xato ish qilishlikni qasd qilgan, niyat qilgan, faqat Yahyo xato qilmagan dedi. Alloh taolo Zakariya alayhissalomga ana shu farzand berishligini vahiy qilib, uni ismi Yahyo bo'lishligini aytdi. Lam najal min qablu samiyya. Biz bu ismni hali hech kimga bermagan edi, ya'ni adashib bo'lmagan edi. Yahyo degan ismni Alloh taolo qo'yib berdi Zakariya alayhissalomning o'g'liga. Ana shu xato qilmagan, ma'siyatdan uzoq bo'lgan shunday bir odamni bir fohishani, bir zoniyani mahriga kallasi olindi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Yubtalal mar'u ala qadari dinihi." Kishi diniga qarab, iymoniga qarab balolanadi. Ya'ni iymoni qancha bo'lsa, shu iymoni ko'taradigan darajada imtihon keladi. Ya'ni ana shu podshoh
o'zini jiyaniga uylanishlikka, mahram bo'lgan, o'ziga uylanishi harom bo'lgan qizga uylanishlikka izn so'raganda yo'q deyishlikni uddasidan o'tdi Yahyo alayhisalom. Shuni evaziga kallasi olindi. Mana shunday insonlar, birodarlar, fohishani mahriga berilgan ekan kallasi. Yubtalar maru ala qadari dini. Bir zamonda o'zida mana 3 ta payg'ambar tirik edi. Bu Zakariya, Yahyo va Iso alayhissalomlar. Iso alayhissalom Zakariya alayhissalomdan, Yahyo alayhissalomdan 3 oylik kichkina. Ya'ni xalovatcha bo'lgan deb aytdik. Xalovatchaning o'g'illari bo'lgan Yahyo va Iso alayhissalomlar. Zakariya alayhissalom qatl qilindi, daraxtni shekirganda arilib tashashdi. Yahyo alayhissalom qatl qilindi, endi 3-payg'ambar qoldi. Bu Iso alayhissalom. Bugungi suhbatimiz inshaalloh mana shu ruhulloh bo'lgan Iso alayhissalom xususida bo'ladi. Yahyo va Zakariya alayhissalomlar qatl qilingan paytlarida Iso alayhissalomning yoshi 30 da edi. Iso Masih deb nomlanadi. Masih deyishligining sababi bir qancha rivoyatlar bor. Iso alayhissalomning uyi bo'lmagan, vatani bo'lmagan. Vatanda e'tibor qilinadigan maskani bo'lgan emas. Yer yuzida sayohat qilib yurgan. Mana shuning uchun Masih sayohat qiluvchi deb aytilgan deyiladi bir rivoyatda. Ikkinchi rivoyatda onasi uni ana shu yog' bilan tug'ilganda mast qilib surtib qo'ygan bo'ladi, shuning uchun Masih deyiladi. Ikki xil rivoyat bor, birinchisi rojihroq. Ana shu yer yuzida vatani bo'lmaganligi uchun, qaytib boradigan, yashaydigan uyi bo'lmagani uchun Masih deb nomlangan. Iso alayhisalomning tug'ilishi ilohiy mo'jiza bilan sodir bo'ldi. Alloh taolo mana Qur'oni Karimda Maryam surasida bizga marhamat qilib aytadi: "Va zikr fil kitabi Maryam idin tabatat min ahliha makanan sharqiyya." Mana shu Qur'onda Maryamni zikr qilinglar, albatta o'zini qavmidan sharqiy makonga uzoqlashdi. Ya'ni Baytul Maqdis tomonga qarab turib qavmini tashlab chiqib ketdi. Fattahadat min dunihim hijaban. Maryam roziyallohu anha mana aytdik, kamula minar rijali kathir dedi Rasululloh. Erkaklardan juda ko'pchiligi kamolot, mukammallik darajasiga yetdi. Payg'ambarlar, anbiyolar, siddiqlar, shahidlar, sahobalar, havoriylar. Ayollardan faqat 4 tasi komila bo'ldi. Maryam bint Imron, Osiyo zavjati Fir'aun, Hadija binti Huvaylid va Fatima binti Muhammad. Mana shu 4 ta ayolni komila deb payg'ambarimiz sanab o'tdi-da, darajasiga aytiladigan bo'lsa, bittaki eng ular ichida afzali Maryam binti Imron hisoblanadi. Maryam odamlardan o'zini to'sdi, bir hijob bilan to'sdiki, hech kim oldiga chiqmadi, odamlar ham uni oldiga kira olmasdi. Agar bir ovqatlanishlik kerak bo'ladigan bo'lsa, mana Zakariya alayhissalom deylik, Maryam onani kafilligiga olgan edi, oldiga ovqatni olib kelib berardi, hijobni tashqarisiga qo'yib qo'yar edi. Shunday ibodat qilib turgan paytlarida mana fa'arsalna ilayha ruhana deydi Alloh taolo. Biz u Maryamning huzuriga o'zimizni ruhimizni yubordik deydi. Ruh bu Jibril alayhissalom. Mana shu o'rinda nasoralar qattiq xato qilishadiki, Ruhul Qudus bu uchlikning bittasi. Ya'ni ota Xudo, bola Xudo va ruh Xudo deyshadi. Salisus salas deyshadi. Bu shirk birodarlar. Qur'onda yuzlagan oyatlarda Alloh taolo yagona ekanligi, hech qanday sherigi, o'g'li yoki ayoli yo'q ekanligini yuzlagan oyatlarda siz bilan bizga bayon qiladi. Ruhul Qudus bizda zikr qilingan islomda. Bu Jabroil alayhissalom. Maryam onaning oldiga Jabroil alayhissalom nihoyatda bir kelishgan, chiroyli, benuqson kelishgan kishi suratida kirib keldi. Ya'ni hijobni oldiga, Maryamning oldiga hech kim kirmas edi. Bu kishi birdaniga hijobning ichida paydo bo'lib qolganidan Maryam qo'rqib ketdi-da, "Qolat inni a'udhu birrohmani minka in kunta taqiyya." Agar sen Allohdan qo'rqadigan bo'lsang, menga yomonlik yetkazmagin, Allohdan men panoh so'rayman deb Jabroil alayhisalomga xitob qildi. Jabroil alayhisalom "Qola innama ana rasulu robbiki li ahabalaki g'ulaman zakiyya." Men sizga Parvardigoringiz tomonidan yuborilgan elchiman, sizga pokiza bir o'g'ilni hadiya qilishlik uchun dedi. Ya'ni farishtaligini aytdi, sen o'g'il tug'asan pokiza deganda, Maryam ona aytdiki, "Qolat anna yakunu li g'ulam va lam yamsasni basharun va lam akun baghiya." Men erga tegmagan bo'lsam, yo bir o'zim bir bag'iy zoniya bo'lmasam, qayoqdan men o'g'il tug'aman dedi. Qolat kadalik, qola kadaliki qola robbuki huwa alayya hayyin
va linaj'alahu ayatan lin-nas va rahmatan minna va kana amran maqdiya. Parvardigoring shunday dedi va bu Parvardigoring uchun oddiy narsa, hech narsa emas. Tug'ilajak farzanding insonlarga bir oyat, mo'jiza bo'lsin va Parvardigoring tomonidan rahmat bo'ladi va bu hukm qilingan ish. Ya'ni bu ish bo'ldi deyapti. Qanday bo'ldi? Mana hadislarda keladi, Jibril alayhissalom ana shu nafxani Maryamda jaybiga pufladi deydi. Jayb degani mana shu ko'krakdagi ochiq joy deydi. Shu yerga pufladi va Maryam ona shu zahoti homilador bo'ldi. Ya'ni shu nafxa o'tishligi gaplashligidan burun sodir bo'lgan edi. Jibril alayhissalom Maryamga mana shu nafxani puflab qo'ygandan keyin gapiryapti. Ya'ni Iso alayhissalomning tug'ilishiga o'zi mo'jiza bilan bo'lganligi uchun nasorolar bu Xudoning o'g'li deyishib yubordi. Bu katta ishga o'xshab ko'rindi. Otasiz farzandni dunyoga keltirishlik Alloh uchun hech narsa emas. Axir Odam alayhissalomning otasiz ham, onasiz ham dunyoga keltirib qo'yardi-yu. Inna ma'amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Parvardigor bir ishni qilmoqchi bo'ladigan bo'lsa, shu ishga bo'l deydi, shu ish bo'ladi. Ya'ni odamni yaratish Isoni yaratishdan ko'ra og'irroq emasmidi? Buning bitta onasi bor. Odamning onasi ham, otasi ham bo'lmagan edi-yu. Fahamalathu fantabadat bihi makanan qasiya. Odamlardan uzoqlashdi va Baytullahimga yetib keldi. Ana shu tug'ilgan payti yetguncha hijobda ortida turganligi uchun hech kim sezmadi homiladorligini va qornida bolasi borligini. Ana shu tug'ilgan vaqt kelganda Baytullahim tomonga qarab chiqib ketdi va qurigan xurmo daraxtini oldiga yetganda to'lg'oqni sezdi, tug'ishligi yaqin bo'lib qoldi. Mana afajahal mahadu ila jiz'in nakhla. To'lg'oq uni qurigan xurmo daraxtini tanasiga suyantirib qo'ydi. Xurmo daraxti emas, qurigan xurmoni daraxti, na baki bor, na ho'li, na so'li bor. Shu yerda tug'ib odamlar o'rtasida sharmanda bo'lishidan qo'rqdi. Shunda qolat ya laytani mittu qabla hada kun va kuntu nasyan mansiya. Qani edi shu kungacha o'lib ketgan bo'lganimda-yu, odamlar meni esdan chiqarib yuborganda qanday edi? Ya'ni sharmanda bo'lishlikdan, erga tegmasdan, bola tug'ishlikdan hayo qilib, o'limni orzu qilyapti bu yerda. Mana shunday holatda nidoni eshitdi. Fanadaha min tahtiha alla tahzani va qad ja'ala robbuki tahtaki sariya. Bu nido qilgan kim? Ba'zi rivoyatlarda Iso alayhisalom tug'ilib gapirdi deyiladi, ba'zi rivoyatlarda Jibril alayhisalom gapirdi deyiladi. Bu mana shu Jibril alayhisalomning gapirganligi rojihroq hisoblanadi. Maryam onaga siz qayg'urmang, ostingizga qarang, Alloh taolo sizdan suvni oqizib qo'ydi. Ana shu qurib turgan joydan buloq oqib chiqdi, birodarlar. Alloh taolo qodir azza va jalla. Va khuzzi ilayki bizi jiz'in nahla tusaqit alayki rutaban janiya. Mana e'tibor beringlar endi. Rizq masalasiga ozgina to'xtalib o'tamiz shu yerda. Homilador tuqqan ayolda qancha quvvati bo'lishi mumkin? Hech qanday quvvati bo'lmaydi. O'shuning uchun unga qarovchi bo'lishligi shart bo'ladi. Qurigan xurmo daraxtini ushab silkiting deyapti. Sizga yashang yangi xurmolarni daraxt tashlab beradi deydi. Bu qurigan daraxtdan mevani tushirishlik Alloh taoloning iznida. Alloh taolo xolasa u Maryam onaga daraxtni silkitmasdan ham tushirib qo'yishlikka qodir. Lekin rizqi kelishiga sabab bo'lgan ishni qilib qo'ying deyapti. Bitta erkak kishi emas, 10 ta erkak kishi silkitsa ham tushira olmaydi xurmoda bir donasini. Agar chiqib uzmaydigan bo'lsa. Bu yerda olinadigan xulosa rizq Alloh tomonidan yozib qo'yilgan, dod desak ham, faryod desak ham Allohning berganidan oshiqcha ham bo'lmaydi, kam ham bo'lmaydi. O'zimiz o'tdan cho'qqa ursak ham o'shi bo'ladi, yotib olsak ham o'shi bo'ladi. Lekin islom yotib olishlikka buyurgan emas. Dengizchi dengizga to'rini olib chiqib, yayib qo'yadi. Uni ishi shu. Rizqi kelishligi uchun unga bog'liq bo'lgan ish shu. To'rni yayib qo'ydi, endi nima deydi? Tavakkaltu alalloh deydi. Endi bu yoqqa kimning ishi? Allohning ishi. Biz ana shu Allohning ishigacha bo'lgan, bizga sabab bo'ladigan ishni qilib qo'yamiz, natijasi haqida g'am qilmaslik shu tavakkul. Yotib olib, Alloh bersa yeyman, bermasa o'laman deb yotib olishlik musulmon odamning sha'ni emas. Agar Alloh taolo qodir edi, u xurmoni shunga silkitmasdan tushirib qo'yishlikka. Maryam onaga xurmo daraxtini yana qanaqa
qurigan xurmo daraxti. Silkiting deyapti. Demak, do'koningizni oching, hunaringizni qiling, tijoratingizni qiling, sababni qiling-da, natija haqida g'am qilmang. Shuning uchun ba'zi birovlar Alloh beraveradi, hech narsa qilmasang ham deyotgan paytda mana shu otga bir quloq solib qo'ysang, maqsadga muvofiq bo'ladi. Homilador hech qanday kuch-quvvati bo'lmagan ayolga qurigan xurmo daraxtini silkitib qo'ying deyapti. Xulosa olaylik, birodarlar. Suv va taomni Alloh taolo o'zini huzuridan mo'jiza qilib tushirib berdi. Fakuli vashrobi va qarri ayna. Yeng, iching va qayg'urmang. Odamlarning oldiga bola bilan qaytib borishlikdan xijolat bo'lib, sharmanda bo'lishlikdan uyalib turgan paytda mana shu Alloh taoloning nidosi, Javl alayhisalom nidosi va mana shu mo'jizalarni ko'rgandan keyin qalbiga xotirjamlik kirdi. Ya'ni bu ilohiy aralashuv ekanligini bildida, qo'rquv qalbidan ketdi. Fa imma tarayanna minal bashari ahadan faquli inni nadatu lirrahmani sawma falan ukallimu al-yawma insiya. Tug'di va bolasi bilan Banu Isroilga qaytib keldi qavmin oldiga. Alloh taolo aytadi, agar sizdan biror bir kishi biror so'zni so'raydigan bo'lsa, siz aytingki ishoralar bilan, men Rahman uchun roza tutdim, birorta bir inson bolasiga gapirmayman deb ishora bilan tushuntiring dedi. Demak, rozani so'zdan tiyilishlik rozasi ham bor ekan, birodar. Ya'ni Kalam ibn Adam alayhi lahu dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Odam bolasini og'zidan chiqqan har bitta gap o'zini ziyoniga hujjat dedi. Har bitta gapimiz ziyonimizga hujjat. Faqat zikr, Qur'on bo'lsa foydamiz bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytadi, mana Abu Zar G'iforiy, "Ya Rasululloh" deydi. Hali biz gapirib qo'ygan gapimiz bilan ham hali hisob kitob qilinamizmi? Gapirib qo'ygan tilimiz bilan do'zaxga tushib ketishimiz mumkinmi dedi? "Ey Abu Zar, onangiz yo'qotib qo'ysin siz" dedi. Odamlarning ko'proq qismi tili tufayli do'zaxga tushib ketishini bilmaysizmi dedi. Subhanalloh, Alloh taolo qodir zot, hamma a'zoyimizni ishlatsak charchaydigan qilib yaratgan ekan-u, shu tilimizni endi shu tinmasdan ishlaydigan tilimiz yo tinimsiz savob manbai bo'lishi mumkin ekan, yoki tinimsiz gunoh manbai bo'lishi mumkin ekan. Maryam onaga shu tilingizni tiydim, bugun gap gapirishlikdan roza tutdim deb odamlarga ishora bilan tushuntiring deydi. Haqiqatan Maryam ona ana shu qo'lidagi Iso alayhisalom bilan kelgan paytda Banu Isroil ma'lumot qilishlikni boshladi. Qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya. Maryam, u hech kim qilmagan ishni qilsan u. Axir erga tegmasdan, bir turmush qilganingni e'lon qilmasdan shunday ish qilasanmi? Ya uxta Harun, Harunning singlisi deydi. Harun deganda bu yerda ana shu Musa alayhisalomning akasi Harunni tushunmaslik kerak. Banu Isroil bir-birlarini payg'ambarlarning ismlarini atab, laqab singari kunyalab aytishar edi. Palonchining ukasi, palonchining akasi degandaqa. Ba'zi rivoyatlarda Harun degan akasi ham bor deyiladi, lekin rivoyatda rojihrog'i, to'g'rirog'i ana shu Harunga o'xshab ibodatda zo'r bo'lgan ey Maryam, axir hech kim qilmagan ishni qilib qo'yibsan u. Shunda ma kana abuki imron sawmin ma kanat ummuki baghiya. Otangiz yaxshi odam edi-yu, Imron ana shu Baytul Maqdisdagi rohiblarning eng katta raisi edi. Onasi ham taqvodor edi Maryamni. Otang ham yaxshi odam edi, sen o'zing ham yaxshi odam eding. Bu seni qilgan ishing umuman yarashmaydi ularga. Shunda Maryam ona Alloh taolo buyurgandek gapirmadi. Qo'lidagi yoki ana shu beshikdagi chaqaloqqa ishora qilib, fa asharat ilayh qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Shundan so'raylar deb qo'li bilan ishora qilganda tushunishdi. Aytishdiki, beshikda yotgan, hali gapirish yoshiga yetmagan go'daydan nimani so'raymiz dedi. Shunda Alloh taolaning yana bitta mo'jizasi sodir bo'ldi. Mana tarixda 3 ta chaqaloq ana shu emizikli holatda turganda gapirganligi haqida ma'lumotlar bor. Bu bittasi Ashobul Uhdud. Ana shu zolim podshoh o'zining qavmida iymon keltirgan mu'minlarni katta chuqur kavlab, o't yoqib shular ustiga irg'itayotgan paytda qo'lida emizikli bolasi bilan bir mu'mina ayol bo'ladi. Chuqurga borib tashlamoqchi bo'lgan paytda, orqaga bir chekingan paytda qo'lidagi chaqaloq gapiradi. "Ona, irg'ing, albatta siz haq ustasiz" deydi. Irg'ib tushib ketadi. Bu Buruj surasida keladi. Ashobul Uhdud, chuqur egalari. Ikkinchi gapirgan chaqaloq bu Iso alayhisalom, Yusuf alayhisalom qissasidagi chaqaloq. Ana shu vazirning xotini Yusuf alayhisalomning ko'ylagining orqasidan osilib turgan paytda vazir kirib keladida,
Kimi bu yerda nohaqligini aniqlashlikda ana shu narigi xonada yotgan chaqaloq guvohlik beradi. Agar ko'ynaga Yusufni oldidan yirtilgan bo'lsa, Yusuf nohaq, agar orqasidan yirtilgan bo'lsa, seni ayoling nohaq. Bu ikkinchisi edi. Uchinchi gapirgan chaqaloq mana Iso alayhissalom. Ana shu beshikda yotgan yoki yo'rgada bo'lgan chaqaloq so'zga kirib, "Qola inni abdulloh." Men Allohning bandasiman dedi. Ana yerda o'tirgan hamma Banu Isroil jim eshitinglar. Yosh bola gapiryapti. Shunda mana Maryam surasida keladi, "Qola inni abdullohi atanil kitaba va ja'alani nabiyya va ja'alani mubarakan aynama kuntu va awsani bis solati vaz zakati ma dumtu hayya va barran bi walidati va lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu va yawma amutu va yawma ub'athu hayya." Men Allohning quliman. Alloh menga kitobni ato etdi va meni payg'ambar qildi. Va men qayerda bo'lsam muborak qildi va namozni, zakotni modomiki tirik ekanman qoyim qilishimni Alloh taolo vasiyat qildi. Onamga mehribon bo'lishni vasiyat qildi. Shaqiy jabbor bo'lmasligini vasiyat qildi. Men tug'ilgan kunda va men o'ladigan kunda va qayta tiriladigan kunda menga salom bo'lsin dedi. Mana Yahyo va Iso alayhissalom bir uchrashib qolgandagi tavozusini eslaylik. Yahyo alayhissalom aytdi: "Ey Iso, duo qiling. Menga istig'for ayting, albatta siz mendan yaxshisiz" dedi. Iso alayhissalom aytdi: "Yo'q, siz istig'for ayting menga, siz mendan yaxshiroqsiz, chunki Alloh sizga salom aytdi, men o'zimga o'zim salom aytdim" dedi. Mana meni tug'ilgan kunimda, o'ladigan kunimda va qayta tiriladigan kunimda salom bo'lsin dedi. Endi Yahyo alayhissalom haqida vassalamu alayhi, Yahyoga Allohning salomi bo'lsin, tug'iladigan, o'ladigan va mana o'tgan safar aytdik, nimaga Alloh taolo mana shu 3 ta holatda salom aytayapti? Chunki insonda eng Allohning salomatiga, Alloh taoloning rahmatiga muhtoj bo'ladigan eng zaif holati mana shu 3 ta holat. Tug'ilgan paytda zaif bo'ladi, jon chiqayotgan paytda zaif bo'ladi, Alloh rahmat qilmasa kofir bo'lib ketishi mumkin bu holatda. Va qayta qiyomat kuni tiriladigan paytda Allohning salomiga, rahmatiga muhtoj bo'ladi. Zalika Isa ibn Maryam qawlul haqqi alladhi fihi yamtarun. Ana u Iso alayhissalom deydi Alloh taolo. Ana shu Iso shunday deyapti. Iso o'tgandan keyin haddidan oshdi nasoralar. Ma kana lillahi an yattakhida min walad subhanahu idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Alloh taolo o'ziga farzand tutishlikdan pok, behojat zotdir. Agar bir ishni qazo qilsa, unga bo'l deydi, bas shu ish bo'ladi. Va innalloha robbi va robbukum fa'budu hada siratun mustaqim. Oxirgi oyatga e'tibor bering. Albatta Alloh meni Robbim va sizlarning Robbingiz, mana shu to'g'ri yo'l, Allohning o'ziga ibodat qilinglar. Iso alayhissalom Alloh meni Robbim deyapti, otam demayapti. Mana davomida keladi, qachon bular ota deyishni boshladi nasoralar. Iso alayhissalomning tug'ilishligi mana shunday mo'jiza bilan sodir bo'ldi. Laqad kafara alladina qalu inna Alloha huval masih ibn Maryam qul faman yamliku min Allohi shay'an in arada an yukhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a walillahi mulku as-samawati wal ard wa ma baynahuma yakhluqu ma yasha wallohu ala kulli shay'in qodir. Iso ibn Maryam bu Xudo deganlar dar haqiqat kofir bo'ldi. Agar Alloh Masih ibn Iso ibn Maryam o'g'li Isoni halok qilmoqchi bo'lsa, kim uni to'xtatib qola oladi? Alloh taolo xohlagan yaratuvchi bo'lgan zot, Alloh taolo har narsaga qodir bo'lgan zot. Qur'onda o'nlagan, balki yuzlagan oyatlarda nasroniylarning e'tiqodi botillik ekanligi haqidagi oyatlar nozil bo'lgan. Laqad kafara alladina qalu inna Alloha huval masih ibn Maryam va qala al-masih ya bani Isroil ubudulloha robbi va robbakum. Dar haqiqat Masih bu Alloh deganlar kofir bo'ldilar. Masih nima dedi? Masih ey bani Isroil, sizlarni va meni Robbim bo'lgan Allohga ibodat qilinglar dedi. Albatta kim Allohga shirk keltirsa, jannat tahqiq unga haromdir va boradigan joy jahannamdir, zolimlarga yordamchi bo'lmas. Xudo uchlikda uchtasi deganlar ham kofir bo'ldi. Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Agar shu gapirayotgan gapidan qaytmaydigan bo'lsa, kofir bo'lgan kimsalarga alamli azob bordir. Bir qancha oyatlar keladi, vaqtni tejashlikdan birodalar o'tib ketaveramiz o'qimasdan.
Alloh taolo juda ko'p oyatlarda nasoralarning e'tiqodi botil ekanligiga rad javobini berdi. Ularga kelgan javoblarda eng qattig'i bu hammamiz yaxshi ko'rib o'qiydigan Ixlos surasida bo'ldi. Mushriklar kelib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan sen bizni chaqirayotgan, ibodat qilishga chaqirayotgan Robbing kim, Xudoing kim deganda Alloh taolo mana shu 4 oyatlik surada o'zini zot qudusiyatini sifatlab qo'ydi. Qul huvallohu ahad, Allohus samad, lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Ayting ey Muhammad, u Alloh yagonadir. Alloh beaybdir, benuqsondir. Tug'madi va tug'ilmadi va hech kim unga barobar emas. Mana shu 4 oyat bilan Alloh taolo o'zini shunday sifatlab qo'ydi. Shu surani tafsirida keladi, mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga bir odam kelib aytdi: "Ya Rasululloh, men shu Ixlos surasini yaxshi ko'raman, ko'p o'qiyman" deganda aytdiki: "Hubbuka iyyaha adkhalakal jannah." Mana shu surani yaxshi ko'rishligingiz albatta sizni jannatga olib kiradi dedi. Ixlos surasi Qur'onning 3dan 1ga teng degan hadislar bor. Hadis qudusiyda mana Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis qudusiyda Alloh taolo aytadi: "Shatamani ibn Adam va lam yakun lahu zalik, yaz'umu anna li waladan va ana ahadus samadu alladhi lam alid va lam ulad va lam yakun li kufuwan ahad." Odam bolasi meni haqorat qildi deydi Alloh. Shatama degani so'kdi degani, haqorat qildi degani. Meni odam bolasi so'kdi, haqorat qildi. Meni bolasi bor deyapti Alloh taolo. Axir men yagona bo'lsam, menda hech qanday aybim bo'lmasa, tug'magan bo'lsam, tug'ilmagan bo'lsam, menga hech kim barobar bo'lmasa-yu, bolasi bor dedimi, meni haqorat qildi deydi. Boshqa hadislarda keladi: "La ahad asbara ala adha samiyahu minalloh." Eshitgan haqoratiga sabr qilishlikda Allohga hech kim barobar bo'lmaydi. Haqorat eshitganda hech kim chidamaydi. Lekin Alloh taolo aytayapti, haqoratni eshitib turib, mendaqa chidaydigani yo'q deydi. Nimaga? Innahum yaj'aluna lahu waladan wa huwa yarzuquhum va iyyahum. Hadisda aytilyapti, Allohga hech kim chidash bermaydi deydi. Allohda ular bolasi bor deb haqorat qilsa ham, Alloh shu haqorat qilayotganlarning rizqini ham yetkazib, tinchlik, tansihatlikni ham yetkazib beraveryapti deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Rahman bu Alloh taoloning dunyoda kofirga ham, mo'miniga ham bir xil rahmat nazar bilan qarashlik sifati ekan. Ar-Rohim oxiratda faqat mo'minlarga rahm sifati bilan qarar ekan. O'shuning uchun biz nohaq bo'lsak, Xudoning bolasi borda haqorat qilgan bo'lsak, nimaga bizni yo'q qilib yormaydi degan bo'lsa, mana akalar javob. Alloh taolo dunyoda agar islom aqidasiga zid bo'lgan gapni gapirgan odam haqiqatda o'lib qolaversa, bu hali imtihon bo'lmay qoladi-da, to'g'rimi? Namoz o'qimagan odam o'lib qolaversa, musulmon bo'lmagan odam kasaldan bosh chiqmay qolaversa, imtihon nima qizg'i qoladi? Imtihon nima? Imtihon oldingizda 1, 2, 3 ta variant turganda qaysini tanlashni shu imtihon. Siz oldingizda bitta haq turibdi va bir qancha botil turibdi. Tanlang deyapti. Allohga tavakkul qilish turibdi, baxshilarga ishonish turibdi. Tanlang deyapti. Shu emasmi imtihon? Uyqu turibdi, yumshoqqina, issiqqina va bomdodga turish turibdi. Tanlang, shu emasmi imtihon? Alloh taologa ular shuncha bo'xtonlarga nisbat qilsa ham Alloh taolo ularning rizqini yetkazaveradi, ularning ofiyatini saqlayveradi. Ana shu kundan boshlab Banu Isroil Maryamga bag'iy, fohisha, zinokor degan tuhmat toshini ochishadi. Iso alayhisalomni esa Ibnul Bag'iy, ana shu bag'iyning o'g'li deyshadi. Va bi kufrihim va qawlihim ala Maryam buhtanan azima. Ularning kufrlari sababli va Maryamga buxton, buyuk buxton qilganlar sababli ular halok qilinadilar. Buxton bu tuhmatdan ko'ra og'irroq bo'lgan, yolg'ondan ko'ra og'irroq bo'lgan gunoh. Alloh taoloning qudratining cheki yo'q. Otasiz yaralib qolsanglar, Xudo o'g'li bo'ladimi? Alloh taolo ularga javob berib aytadi: "Inna masala Isa indalloh kamatali Adam." Ha, Isoda misoli odamning misoliga o'xshaydi. Xalaqahu min turob, summa qala lahu kun fayakun. Ha, turpoqdan yaratdi loydan haykalini. Ha, bo'ldi-da bo'ldi. Ha, bu yerda ona bor ekan. Shuning uchun Isoda otasi tug'ilganligi uni Xudoning o'g'li ekanligiga hech qachon dalil bo'lmaydi. Alloh taolo mana Maryam surasining davomida aytadi: "Dar haqiqat kofirlar Allohning bolasi bor deyshti. Haqiqatan og'ir so'zni aytdinglar. Osmoni yer, yerlar
tog'lar titilishlikka tayyor bo'ladi Alloh taoloning qudratining oldida. Allohning bolasi bor deyishlikdan tog'lar yerlar titilishlikka tayyor bo'ladi. Alloh taoloning farzand olishiga hech qanday bir hojati yo'qdir. Osmon va yer o'rtasidagi hamma narsa Allohning bandasi, Allohning qulidir. Qiyomat kunida va kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Qiyomat kuni har bittasi deyapti Alloh taolo, bittama-bitta turib hisob kitob beradi. Aka ukasi, tanish bilishi, telefoni bo'lmaydi u mahalla. Bu hech qanday dalili bo'lmagan quruq bo'xton so'z hisoblanadi. Alloh taolo Muhammad alayhisolamga aytadi: "Qul in kana lirrohmani walada fa ana awwalul abidin." Ey Muhammad alayhisalom, agar Allohning bor bolasi degan gapiga dalil keltirsa, ayting. Agar shu gaplarga dalilni keltira olasanglar, birinchi bo'lib men ibodat qilaman shu Isoga. Lekin bu dalilni keltirish olmaydi ular. Avvalgi gapirishi Iso alayhisalomda shu joyda to'xtadi. Qaytib gapirmadi. To ana shu so'z gapirishlik yoshiga yetguniga qadar. Banu Isroildan bo'lgan, birodarlar, Iso alayhisalom ham Banu Isroildan bo'lgan. Musa alayhisalom ham Banu Isroildan bo'lgan. Yahyo, Zakariya alayhisalom shu o'zini millatidan bo'lgan payg'ambarlarga qilgan muomalasini ko'rib qo'yinglar yahudiylarda. Musa alayhisalom 20 tadan ko'proq mo'jizani ko'rsatdi. Fir'avnning pichog'ini toydan olib chiqib ketdi. Dengizni yorib o'tib ketgandan keyingi payg'ambarga qilgan muomalasini ko'rganimizdan keyin bu yahudlar hech kimga el bo'lmasligini ko'rib qo'ysak bo'laveradi. Alloh taolo nimaga Qur'onda eng katta qissasini Musa alayhisalomning qissasida bayon qildi? Nimaga eng ko'p ma'lumot yahudiylar haqida? Chunki biroda Alloh taolo aytayaptiki, sizlar shunaqa bo'lib qolmanglar. G'oyril mag'zubi alayhim valaddallin. Har kuni o'qilmish shu oyatlarda. Banu Isroildan ana shu haqdan uzoqlashib ketganlarini Iso alayhisalomdan qo'rqish paydo bo'ldi. Ya'ni bu payg'ambar bo'lib kattaroq tirilsa, bizni botilligimizni aytib qo'ysa, qo'limizdan hukm ketib qoladi deb turib, tashvishga tushdi-da, o'ldirishga qasd qilishdi. Lekin Maryam ona hech ham Iso alayhisalomga yolg'iz qo'ymas edi. Va vahaynahuma ila rabbatin zata qarori va ma'in. Maryam ona Isoni olib bir Baytul Maqdisga qarab bordida, ko'tarilgan va suv mevalari bor joyda o'tirishdi. Iso alayhisalom yoshlik paytida hikmat egasi va ilm egasi ekanligi aniq edi, lekin payg'ambarlikni olmagan edi. Payg'ambarlik 40 yoshda beradi deb turib, 40 yoshga nuqta qo'yib qo'ymaylik birodarlar. Iso alayhisalom 30 yoshda payg'ambar bo'lgan. 30 yoshida. 30 yoshda payg'ambar bo'lgan, 3 yil payg'ambar bo'lib qavmlarni Allohga da'vat qilganda chidashmay qolgan yahudiylar 3 yilga. Ana mufassirlarda, muorixlarda aksariyati 30 yoshda payg'ambar bo'lganligiga hammasi ittifoq qilishgan. Alloh taolo Iso alayhisalomga va boshqa payg'ambarlarga bergan mo'jizasini berdi. Mana Qur'onda Iso alayhisalomga keltirgan mo'jizalari zikr qilinadi. Desa qimillab borsak, birodarlar, salmoq qovoqlar og'irlashib, nasihatchilar ko'payib ketyapti. Sal qimillab boringlar. Inshaalloh bugun payg'ambarlar qissasining oxirgisi. Endi keyingi jumada inshaalloh shu yarim soat bo'ladi mavzuza. Muhammad alayhisolatu vasallamda tarix boshlanadi inshaalloh. Bu endi o'y demanglarda, Iso alayhisalomdan keyin kelgan payg'ambar kim? Muhammad alayhisalommi? Demak, Muhammad alayhisalom tarixi davom etadi. Va rasulan ila bani Isroil. Alloh taolo Iso alayhisalomni Banu Isroilni o'ziga payg'ambar qilib yubordi. Hozirgi kunda Iso alayhisalomga iymon keltiringlar, Iso sizlar gunohlarni olib ketgandan firqalar ko'payib ketgan atrofimizda birodarlar. Iso alayhisalom Banu Isroilga payg'ambar qilib yuborilgan. Har bitta payg'ambar o'zini qavmiga yuborilgan. Faqat Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamgina butun insonlar, jinlarga payg'ambar qilib yuborilgan. Iso bizni gunohlarimizni ko'tarib, o'zini qurbon qilgan, otasini oldida bizga shafoatga o'tadi degan nasoralarda da'volari bor birodarlar. Bu zo'ri unda. Isoga iymon keltirib qo'ysangizlar, xohlagan ishingizni qilib yuraversiz. O'sha bitta ishonib qo'yganligingiz o'zi bilan jannatga kirib ketaversiz. Unda adolat bo'lmay qolyapti-yu. Ichgan ham, tishgan ham, o'zini ehtiyot qilgan ham bir xil ketaversa oqibati.
Iso alayhisalomga ergashishni da'vo qilayotganlar eshitib qo'ysin. Iso alayhisalom qiyomatga yaqin bo'lganda tushadi. Oldiga o'tib ketib qolyapmiz. Va musulmon bo'ladi, birodarlar. Musulmon bo'ladi, xoshni sindiradi, krestni, to'ng'izni o'ldiradi, jizyani qo'yadi, haqni o'rnatadi. Musulmon bo'lib o'ladi, birodarlar. Musulmon va janozasini o'qiydi uni. Qiyomat kunida Alloh taolo so'radi: "Iso, sen Allohni qo'yib meni va onamga ibodat qilinglar deganmisan?" deb so'raydi, birodarlar. Bu qissalarda nima o'rganyapmiz? Qalbimiz taskin topsin. Biz haq ustamiz, birodarlar. Mana ana shu mo'jizalar zohiri bo'la boshladi. Anni qad ji'tukum bi ayatin min robbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hayati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi iznillah. Men sizlarga payg'ambar bo'lib yuborildim, hujjat mo'jizalardan keldim. Albatta men qo'lim bilan loydan qushni haykalini yasayman va unga nafqa urganimda Allohning izni bilan qush bo'lib uchadi dedi. Haqiqatan qo'li bilan loyni olib qushni yasab puflaganda Allohning izni bilan qushga aylanib uchib ketdi. Shu mo'jizani ko'rib turib ham qavm kofir bo'lib turibdi. Bitta qushni uchirib qo'ygan iymon keltirib olish kerakmi? 25 ta mo'jizani ko'rgan Musoning qavmi nima qildi? Birodarlar, Alloh iymonni bersa inson la ilaha illalloh deydi. Va ubriyul akmaha val abros. Akmah bu a'ma degan so'z arab tilida ko'zi ko'rar edi-yu, bir kasal yoki bir musibat orqali ko'r bo'lib qolgan odam a'ma deyiladi. Endi akmah degani tug'ma ko'r degani. Bir inson tug'ilganida ko'r bo'lib tug'ilgan, ko'rlik uchun ulg'ayapti. Ana shuni ko'rda olib keladi, qo'lini silab qo'yganda qo'li bilan ko'zi ochilib ko'radi. Ochiq mo'jiza, yana kofirlikka turishaveradi. Val abros bu ana shu teriga tushadigan kasallik. Pes deymizmi biz? Ana shu kasal odamni olib kelgan paytlarida undan ham qochib ketar edi. Yonda turmas, yuqib qolmasin deb bu kasali. Qo'li bilan silab qo'yganda terisida birorta asab qolmas edi. Yana kofirlikka turishaverdi. Iso alayhisalomni keltirgan mo'jizalardan bittasi va unabbiukum bima ta'kuluna va ma tadakhiruna fi buyutikum. Sizlarni uylarda har biringizlarning uylarda nima ovqat tayyorlanganligini ham aytib beraman dedi. Sening uyingda faloncha ovqat bo'lyapti, sening uyingda faloncha ovqat bo'ladi deb shu narsani ham aytib berdi. Kofir bo'lishaverdi. Iso alayhisalomda olib kelgan mo'jizalardan eng kattasi ihyoul mauta, o'liklarni tiriltirishligi. Mana shu mo'jizasining ulug'ligidan ular Iso Xudoning o'g'li deyishvardi. Bitta emas, 4 ta o'rinda o'likni tiriltirgan Iso alayhisalom. Bu 4 ta o'lik bir vaqtda o'zida 4 ta o'liklar kelib tiriltirgan emas. 4 xil holatda, orada bir qancha vaqt o'tgandan keyin tirilgan. Ular yashab ketgan. Musa alayhisalom ham sigir voqeasida bir o'likni tiriltirib bergan. Faqat u o'lik tirilib, meni falonchi o'ldirdi deb yana o'lgan. Lekin bu o'lganlar 4 ta o'liklar tirilib yashagan odamlar bilan. Mana shu mo'jizasining kattaligi uchun ular Iso bu ishga faqat Alloh qodir, demak Iso tiriltirdimi? Allohning o'g'li deb e'tiqod qilishadi. Falamma ahassa Isa minhum al-kufr qala man ansari ila Allah. Shuncha mo'jizadan keyin ham kofir bo'lishni o'rgandan keyin Iso alayhisalom ulardan kufrni sezgach, kim men uchun Alloh yo'lida ansor bo'ladi menga dedi. Qala al-havariyuna nahnu ansarullohi amanna billahi va ashhadu bi anna muslimun. Havoriylar aytishdi, biz Allohning ansorlari bo'lamiz. Guvoh bo'lgan, albatta biz musulmonmiz deyapti, birodarlar. Ibrohim alayhisalom ham musulmonman degan, fajanna muslimayni laka Ka'bani quryotib Ibrohim bilan Ismoil alayhisalom bizni musulmon qilgan, Musoga ergashganlar ham, Isoga ergashganlar ham musulmonmiz degan, birodarlar. Din bitta bo'lgan, osmondan tushgan. Din o'zi ikkita narsa. Aqida, shariat. Hamma payg'ambarning olib kelgan aqidasi bitta. La ilaha illalloh. Shariat bu ana shu payg'ambar o'zi yashayotgan zamondagi odamlarning hayotini tartibga keltirgan olib kelgan qonun-qoidalar. Tushunarlimi? Hukmlar odamlarning saviyasiga qarab Alloh taolo xohlagan hukmni tushirgan, lekin hammasining aqidasi nima bo'lgan? Bitta bo'lgan. Shuning uchun anbiyolar aka-ukadirlar, ularning dini bitta deydi Alloh taolo.
Ya ayyuhallazina amanu kunu ansarallohi kama qala Isa ibn Maryam lil havariyyin man ansari ilalloh qala al havariyun nahnu ansarulloh. Ey iymon keltirganlar, sizlar Allohning ansorlari, yordamchisi bo'linglar. Xuddi Iso havoriylarga shu so'zni aytgan edik. Xo'p, mana shu 3 yil payg'ambar bo'lgan ekan. Alloh taolo osmonga ko'tarilguniga qadar. Shu 3 yil ichida nechta odam iymonga keldi? 12 ta odam iymonga keldi. 17 ta, lekin rojihroqi 12 ta odam iymon keltirgan. Fikr qilaylik shu yerda akalar. Biz ichimizda payg'ambar necha yil yashadi? Biz payg'ambar zamonida yashamadik. Nechta mo'jizani ko'rdik? Banu Isroil ko'rsatgan bittasini ko'rmadik. Lekin Alloh iymonni berdi bizga. 3 yil payg'ambar ichida mo'jizani ketidan mo'jizani ko'rsatib yursa, 12 ta odamdan oshiqroq iymon keltirmayapti. Demak, Alloh yaxshi ko'rganiga berar ekan bu narsani. فآمن طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. Banu Isroilda bir toifasi iymon keltirdi, bir toifasi kofir bo'ldi. Iymon keltirganlarini kofirlar ustida g'olib qildi, deyapti Alloh taolo. Qanaqa qilib g'olib qildi? Iso alayhisalom ular o'ldirdi deyishyapti-yu. Nasroniy dinini ular tepalab tashashdi-yu. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم. Isoga iymon keltirganlarni dushmanlardan g'olib qildik dedi Alloh taolo. Shu o'rinda insonlar 3 ga bo'lingan ekan. Iso alayhisalom osmonga chiqib ketgandan keyin ana shu Iso alayhisalom zamonida yashaganlar 3 ga bo'linishgan. Diqqat qilaylik. Birinchi toifasi aytganki, Masih u Alloh deyishgan. Alloh biz ichimizda odam suratida kelib yashadi, keyin chiqib ketdi. Ikkinchi toifasi Masih Allohni o'g'li gunohlarimizni yelkasiga olib, nima qildi? Otasini oldiga ketdi. Uchinchi toifa aytadi, Masih Allohning rasuli va bandasi edi. Alloh taolo o'zini huzuriga nima qildi? Ko'tardi. Mana shu 3 ta toifadan ikkinchi toifasi g'olib kelib ketdi bular ustida. Birinchi, ikkinchi Xudoning o'g'li deganlar, Xudoning payg'ambari deganlar ustidan g'olib bo'lishdi. Ularni yapishtirib tashasi, uni o'chirib tashadi birodarlar. Chiqmaydigan qilib tashadi bularning ovozini. Hadislarda keladi, mana shu birinchi 2 ta toifa Xudoning o'g'li deganlar, Allohning payg'ambar deganlarni ular qirib tashashdi. Endi qanday qilib unda Allohning payg'ambari deganlarni g'olib qildi deyapti Alloh taolo. La ilaha illalloh deyaptimi? Iso alayhisolamni payg'ambar deganlar, undan keyin kelgan Muhammad alayhisolam ummati ham la ilaha illalloh deyapti. Demak, biz ana shu Allohning bitta payg'ambar deganlarni, Isoning payg'ambar degan gapini davom etkizyapmizmi? Biz ham aytyapmiz, Alloh bitta, Iso payg'ambar deyapmiz. Demak, o'shalar gapini biz davom etkizyapmiz-da, bizni ishora qilib Alloh taolo aytayapti, biz g'olib qildik Isoga ergashganlarni deydi. Havoriylarni mana 12 tasi iymon keltirdi. Eslasanglar, dasturxon egasi haqida gapirgandik, Musa alayhisalom qissasida. Va yawma taqumus sa'atu adkhilu ala fir'auna ashaddal azab innal munafiqina fi darkil asfal minan nar degan oyatlarda keldi. Qiyomat qoyim bo'lganda Fir'avn xonadonini azobda eng qattig'iga kirgizinglar deydi Alloh taolo. Boshqa oyatda albatta munofiqlar jahannamning eng ko'pida azoblanadi deydi. Hadisda keladi, jahannamdagi eng qattiq azob Fir'avn oilasiga, munofiqlarga va dasturxon egalariga beriladi deyiladi. Xuddi kecha aytganimizdagi bu dasturxon egalari to'g'risida vaqtda o'shiga e'tibor beringlar birodarlar. Shu 12 iymon keltirgan havoriylar iymon keltirdi, lekin baribir qalbida taraddud, ozgina shak borligidan aytadiki, ey Iso, seni Robbing bizga osmondan dasturxon tushirib bera oladimi? Moida surasi bor. Moida degan shu dasturxon degani. İz qalat va iz awhaytu ila al-hawariyyin an aminu bi va bi rasuli qalu amanna washhad bi anna muslimun. İz qala al-hawariyyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan minas sama? Parvardigoring osmondan bizga dasturxon tushira oladimi? Qalu taqulloha in kuntum mu'minin. Agar Allohga iymon keltirgan bo'lsanglar, qo'rqinglar bu gapni gapirgani. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lamu an qad sadaqtana wa na'lamu anna sadaqtana wa nakuna 'alayha minash shahidin. Iymon keltirdik, lekin qalbimiz taskin topsin, ini ozgina yeylik. Alloh taologa Iso alayhisalom bir qalin dag'al bo'lgan, jundan bo'lgan kiyimlarni kiyib o'zini xor tutdi. Alloh taologa iltijo qildi va so'radi.
Va qala Isa ibn Maryam Allohumma robbana anzil alayna ma'idatan minas sama takunu lana aidan va li awwalina va akhirina. Parvardigor, bizni avvalgi oxirlarimizga bayram, Eid bo'lishligi uchun osmondan bir dasturxon tushirgin dedi. Birodarlar, dasturxon tushgan ekan, o'tirib yegan ekan, baxray turib kofir bo'lishavergan ekan. Biz kulmaylik, yig'laylik bunga. Qanday bir badbaxt odamlarki, yeb, ko'rib, ta'mini totib turib ham yana kofir bo'lib turavergan. O'shalardan qilib bo'lmaganiga yig'laylik birodarlar, xursand bo'lganimizdan. Bu qissalardan oladigan xulosamiz shu. قال الله إني منزلها عليكم فمن كفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذب أحدا من العالمين. Dasturxonni tushiraman deb Alloh taolo. Dasturxonda tushganiga guvoh bo'lib turib, bundan yeb turib, yana kofir bo'lganlarni butun olamlar ichida hech kimni azoblamagan azobim bilan azoblayman dedi. Ular qarab turishdi, osmondan tuzalgan dasturxon jannatdan yerga tushdi birodarlar. Hamma yemoq-ichmog'i bor edi. Rivoyatlarda keladi, butun ana shu shahardagi Banu Isroilda hammasini chaqirishdi. Butun shahar o'tirib yeyishdi. Lekin 12 tadan oshiqcha ziyoda bo'lmadi iymon keltirgan asol. Bu mo'jiza bir ko'rib qo'yib turib ko'zda bog'lashlik emas edi. Bu materialni his qilishdi. Ushab ko'rishdi mevani, yeb ko'rdi, qonni to'ydi, qonni ichdi. Demak, rost ekan, shunda ham iymon keltirish olmadi birodar. Dasturxon egalari mana shular. Allohga tushirgan dasturxondan yeb turib, kofir bo'lib, jahannamda eng tubiga tushadiganlar. O'sha paytda ham yaratib qo'ymaganiga Allohga hamd sanolar bo'lsin. Bu qissalarda nima ko'rganamiz birodarlar? Ko'ngil xushlikami? Ibrat olishlik uchun. Bu mo'jiza sodir bo'lgandan keyin odamlar Iso alayhisalom haqida gapirishni boshlashdi. Endi Banu Isroilda ana shu haqdan ozib ketgan rohiblari, dindorlari Iso tomonga o'tib ketib qolishligidan odamlar qo'rqishdida, ana shu davrda Rimga tobe bo'lgan podshohni oldiga borishadida, Iso o'zini yahudlarni podshohiman deyapti. Odamlar unga ergashib ketadigan bo'lsa, sendan podshohligini tortib qo'yadi deb qo'rqitishdi. Podshoh o'qdi, Iso alayhisalomni o'ldirishlik uchun topib kelinglar deb buyurdi. Ular o'ldirishida ham o'ldirishar edi. Odam o'lmasdan turib, ana shu krest deymiz mana, xochga yotkizib, qo'llari, oyoqlariga miq qoqib, o'pkasiga miq qoqib, tirikligiga silib qo'yishar edi. O'pkani qoqib qo'yganligidan nafas etmay bo'g'ilib o'lar edi. Bir necha kun azoblanar edi. Va yukallimun nasa fil mahdi va kahla va minas solihin. 5 yilda gapirardi va kahl bo'lgandiga. Kahl degani 30 yoshdan o'tgan odam kahl deylar arab tilida. U chol bo'lgan emas. Iso alayhisalomda osmonga ko'tarilishi haqida juda ko'p ma'lumotlar bor. Isroiliyot yoki Tavrot yoki Injildan naql qilingan narsalar. Lekin bizni sahih kitoblarimizda keltirgan mana bu bobdagi eng afzal rivoyat bu Nasoiyning imomi Muslimning shartiga ko'ra rivoyat qilgan bir hadisi. Mana shu bobdagi eng afzal hadis mana shu. Abdulloh ibn Abbosdan rivoyat qilinadi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, Alloh taolo Iso alayhisalomni osmonga ko'tarmoqchi bo'lgan paytda 12 ta o'tirgan sahobasini oldiga chiqdi. Sochlaridan suv tomib turardi. Ya'ni g'usl qilib chiqqanligi ko'rinib turuvdi. Chiqib aytdiki, sizlarning ichingizda dedi, bittalar menga 12 marta kofir bo'lasizlar dedi. 12 ta sahovoriyga aytayapti. Endi istab kelyapti askarlar. Kimlar xohlaysizlar? Meni ko'rinishim, meni shaklim unga o'tib qoladi, meni o'rnimga olib chiqib, osib o'ldirishadi. Va qiyomatda meni darajamda bo'ladi dedi. Jannatda men bilan birga bo'ladi dedi. Hammasi taraddudda bo'ldi. Yana kim fido qiladi o'zini? Kim qurbon qiladi men uchun o'zini dedi. Tavhiyya birodarlar. Ana shular ichidagi yoshi eng kichkina bir yigit men deb turdi. Iso alayhisalom yo'q, sen o'tir dedi. Yana qaytardi so'zini. Hali yigit men dedi. Ha, sen deyishligiga Iso alayhisalomning shakli unga o'tdi. Iso alayhisalom ikki to'p qoldi bu yerda. Va ana shu xonani Ravzanatul Bayt deyiladi. Uyda shiftida bo'ladigan derazani Ravzana deyiladi. Ana shu Ravzanadan chiqib ketdi osmonga qarab. Bu haliga kallam sig'mayapti, yelkam sig'mayapti turgan u akalar gap.
Bu aytgan biz Isroiliyotdan, Tavrat ichidan olgan bir botil bo'lgan asli sahih bo'lmagan ma'lumotlar. Alloh taolo ko'tarmoqchi bo'lsa, bandasini o'sha qilib qo'yib qo'yadimi? Subhanalloh. Tevaga ko'tarib olib chiqib ketdi Alloh taolo. Chiqib ketishligiga askarlar kirib keldida va Iso alayhisalomga o'xshab qolgan ana shu yosh yigit ushab olib chiqib ketdi. Miqqa qochga qoqib, osib o'ldirishdi. Qolgan havoriylar ushab olib chiqishdi. Ularni so'roq qilishdi. Ular aytishdi, 11 ta qoldi bular. Ha, biz uni ashoblarimiz dedi, bittasi, yo men uni sohib emasman dedi. Kofir bo'ldi. Qo'yib yuborishdi. Bir muddatdan keyin yana yig'ib kelishdi, dapros qilgani. Hammasi aytishdi, biz sohibimiz dedi. U yana kofirman dedi. Qolganlari bekindi tarqab ketdi. Uni tutib kelishdi. 12 marta tutib keldi, 12 marta kofirman dedi. Ana birodarlar, iymon keltirib qo'yib ham xotirjam bo'lmasligi kerak musulmon. Chunki ketar soatimizda qaysi kalima bilan ketishligimiz Alloh taolo biladi. Shuning uchun musulmondan bitta qanoti Allohning rahmatidan umid bo'lsa, ikkinchisi azobidan qo'rquv bo'lish kerak. Chunki Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu tirikligida jannatning xabarini olgan, ummatning eng afzal insoni degan, yer yuzini payg'ambarlardan keyin bosgan eng yaxshi odam Abu Bakr degan payg'ambarimiz. Shu Abu Bakr aytayapti. Bitta oyog'im jannat eshigidan og'lab o'tgan bo'lsa-yu, hali ikkinchisi tashqarida turgan bo'lsa, qo'rqaman Allohning makridan deydi. Alloh mana shu joyda bitta makr qilib, kirgan oyog'imni ham chiqarib olishidan qo'rqaman deydi. Biz ot ustida qo'rqishimiz kerak birodarlar. Bizga hali jannat xabar berilgani yo'q. Iso alayhisalomga ergashgan havoriylarning da'vatini nasroniylar fitna bo'lib ketmasin deb turib, Banu Isroil da'vat qilishni man qilib qo'ydi. Ular ana shu qolgan 10 ta havoriy maxfiy suratda da'vatni davom etkazishdi. 240 yil. 240 yil nasroniy dini, Iso alayhisalom qoldirgan din tavhid dini deydi. Allohni bitta deyishar edi. 240 yil o'tgandan keyin, maxfiy surat da'vat vaqti o'tgandan keyin Rimda Konstantin ismli bir podshohi bu dinni qabul qiladi-da, davlatni rasmiy dini deb e'lon qiladi. Shu kundan boshlab nasroniy diniga shirkiyatlar kirib kelgan. Men senlarning diningni qabul qilaman, faqat matnlarni o'zgartirish bersasan menga. Shundan boshlandi rohiblarni, qasovisalarni ana shu Konstantin belgilaydigan bo'ldi-da, shu bilan shirkiyat kirib kelishni boshladi. Bo'pti. Bir yil seni xudoingga sig'inaylik ey Muhammad, bir yil meni xudoimga sig'inaylik. Bo'pti, bir oy bizni xudoimizga sig'inaylik, bir hafta seni xudoingga deganda payg'ambarimiz nima dedi? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun demadimi? Dinda bunaqa aqida masalasida bunaqa murosa kelishish bo'lmaydi. Lekin mana shu Konstantin deylik, nasroniy diniga mana shu shirklarni olib kirdi. Ibn Abbos rivoyat qilinadi. Shu ishlardan keyin nasroniylar 3 firqaga bo'linishdi. Ulardan bir toifasi aytishadi, Alloh biz ichimizda yashadi va chiqib ketdi. Bular Yaqubiya degan toifasi. Ikkinchi toifasi, bizning oramizda Allohning o'g'li bo'ldi, Alloh o'zini huzuriga tortib chiqarib ketdi deydi. Bu Nasorolar, Nastoriya deyshadi. Hozirgi kunda nasroniylarda mana shu toifasi keng tarqalgan. Allohning o'g'li deyshadi. Ulardan bir toifasi hali ham bor bular. Bular Unitarian deyshadi o'zlarini. Unit degani bir degani bo'ladigan bo'lsa, muvahhidlar bular. Biz ichimizda Allohning payg'ambari turdi va Alloh taolo o'zini huzuriga ko'tardi. Bular musulmonlari. Bular musulmonlari birodarlar. Bor cherkovlari bor bularda, ularga shirkiyat aralashmagan Barnaba Injili bor bularda, lekin bular nihoyatda siqov ostida. Bularda ovozi chiqmaydi tashqariga. Ibn Abbos aytadi, ikki kofir firqa ana shu musulmon bo'lgan firqani ustidan g'olib bo'lishdi, ularni o'ldirishdi, ularni ovozini o'chirib tashlashdi. Va qawlihim inna qatalna Masiha Isa ibn Maryam rasululloh va ma qataluhu va ma salabuhu walakin shubbiha lahum va innal ladina ikhtalafu fihi la fi shakkin min. Ular biz Masih Iso ibn Maryamni o'ldirdik deydi. Ular Isoni o'ldirgani yo'q. Xochga bosgani yo'q. Oyat akalar. Lekin shunga o'xshab ko'rindi ularga. Uni o'ldirganlardan keyin, hali yigitni o'ldirgandan keyingilar shubhada qolishdi deydi. Chunki Isoga ergashganlarda soni nechta edi? 12 edi. Ular bittani olib chiqib o'ldirishdi. Nechta qoldi? 10 ta qoldi.
Qani bittasi? O'sha bilan o'mta bu. Yo agar biz Isoni o'ldirgan bo'lsak, bitta havoriy qani. Agar biz havoriyni o'ldirgan bo'lsak, Iso qani? Bu shubha hali ham bor ularda, birodarlar. Faqat o'zlari biladi xolos buni. 12 ta edi Iso bilan 13 ta edi ular. Isoni o'ldirgan bo'lsa 12 ta qolish kerak emasmidi? Nechta qoldi bu yerda? Bu Alloh taolo aytayapti. Innallazina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu. Mana shu Iso alayhisalom xususida ixtilof qilayotganlar o'zlari shubha qalbida, shubha bor dedi. U va ma qataluhu yaqina, aniq o'ldirishgani yo'q deyapti Alloh taolo. Bizning Qur'onimizda oyat bor bu to'g'rida birodarlar. Iso alayhisalomni Alloh taolo ko'targan tevaga. Ular o'ldirgan emas. Albatta qiyomat qoyim bo'lganda u kishi tushadi. Va innahu la ilmun lis-sa'a. Alloh taolo aytdi, Iso alayhisalom tushligi qiyomatning ilmi dedi. Qiyomatning bitta ko'rinishi dedi. Qiyomat yaqin bo'lganda Iso alayhisalom tushadi. Iso alayhisalom keldimi, demak qiyomat oz qoldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadi, payg'ambarlar otalari bir bo'lgan, lekin onalari har xil bo'lgan aka-ukalardir. Men odamlarning ichida Isoga eng yaqin bo'lgani menman deb. Chunki men bilan Iso o'rtamizda hech qanday payg'ambar kelmagan. 500 yoki 560 yil payg'ambar kelgan emas. Demak, Muhammad alayhisalomgacha kelgan payg'ambarning oxirgisi bu Iso alayhisalom. Mana ozgina qoldi birodarlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Iso alayhisalomning tushishligi haqida aytadi. Albatta u Iso tushguvchidir. Agar u kelsa, sizlar uni taniysizlar. U bo'yi uzun emas, qisqa emas. Yuzlari oq, qizilga moyil, sochlari mayin. Sochiga suv tegmagan bo'lsa ham nam bo'lib turganligini, xuddi suv tomib turganligini ko'rasiz. E'tibor beringlar. Chiqib ketayotganda g'usl qilib chiqqanida sochidan nami hali qurimasdan qaytib tushar ekan, birodarlar. Demak, siz bilan bizning hayotimiz 2007 yil o'tdi undan beri, tug'ilganiga. Biz uchun 2000 yil o'tdi. Alloh taoloning huzurida vaqt degan shuncha biz uchun yaratilgan bir o'lchov emasmi? Alloh taolo Iso alayhisalom chiqib o'tishganda barobar bo'ladi Iso alayhisalom uchun, lekin 2000 yil o'tib ketmayapti o'rtada. Vaqt degan shuncha siz bilan biz uchun berilgan birodar. Siz bilan biz uchun berilgan qonun bu. Alloh taoloning huzurida 50 ming yilga barobar degan oyatlar bor bir kuni qiyomatda. 1000 yilga teng degan oyatlar bor. Birodarlar, bizning hayotimiz bitta pistani chaqib tashlab olganchalik muddatdan qisqaroq. Nuh alayhisalom qavmlar bo'ladi, rivoyatlarda keladi. 70 yil, 60 yil yashashadi desa, bir ayol eshitib, ularni 1000 yillar yashagan. Agar o'sha 70 yil yashaydigan odamlardan birortasini ko'rsam, aytar edim, odamlar, sizlar 70 yil yashaysizlar ekan. Bitta sajdani o'tkazib olinglar shu umringizda degan bo'lardim der ekan. 2 minora oraliga tushadi. Boshqa hadisda Damashqdagi oq minorali masjidga tushadi degan rivoyatlar bor ekan. 2 xil kiyimda bo'ladi, bo'yalgan kiyimda deydi. Kelib nima qiladi? Salbni sildiradi, krestni sindiradi. Nasroniy dinini botilligini e'lon qiladi. Xinzirni o'ldiradi, jizyani soladi va islomdan boshqa hamma dinlarni nasx qiladi. 40 yil turadi degan rivoyatlar bor bu islom. Va musulmonlar u kishi o'lganda va u kishi kelgan uning zamonida islomdan boshqa hamma dinlar yo'q bo'ladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Uning zamonida Alloh taolo Masih Dajjolni Isoni qo'li bilan halok qiladi va taqoamun uni zamonasida yer yuzida tamomiy omonat hukm suradi. Hattoki tuya sherning yonida turadi. Yo'lbarslar sigirlarni o'tloqda birga yuradi. Bo'rilar qo'ylar bilan turadi. Yosh bolalar ilonlar va chayonlarda o'ynaydi, bir ikkinchisiga ziyon bermaydi. Bu sahih hadis birodarlar. Alloh taolo xohlaganchalik muddat Iso alayhisalom yer yuzida turadi. Ba'zi rivoyatlarda 40 yil turadi deyilgan ekan. So'ngra vafot etadi. Iso alayhisalom vafot etgan emas. Vassalamu alayya yawma wulidtu va yawma amutu va yawma ub'athu hayya. Menga tug'iladigan kunimda, vafot etadigan kunimda va tiriladigan kunimda salom bo'lsin dedi. U kishi vafot etadi, musulmonlar janozasini o'qiydi, musulmonlar qabrga qo'yadi. Alloh taolo qiyomatda so'radi: "Ey Iso, sen aytuvdingmi, meni va onamni Allohni qo'yib menga sig'ininglar deb?" Parvardigoro, agar men bu so'zni aytgan bo'lsam, oyatni matnini o'qiyapman, mazmunini. Agar bu so'zni aytgan bo'lsam, sen bilar eding-ku. Meni ichimdagi o'tgan narsani bilasan, sen degan narsani men bilmayman. Men faqat sen buyurgan narsani, Allohga ibodat qilinglar degan so'z aytganman xolos deydi. Guvohlik o'tadi Iso alayhisalom. Hali o'zi kelib hal qiladi ko'p narsalarni.
O'sha kun Iso alayhisalomga ergashlayotganlikni da'vo qilayotgan toifalar o'sha kunda pushaymon edi, birodarlar. Chunki hamma payg'ambarlar bitta dinda olib tushgan, bu islom diniga olib tushgan. Va man ya'mal misqola zarratin khayran yara deyapti Alloh. Zarra vazncha yaxshilik qilsanglar ham ko'rasizlar, zarra vazncha yomonlik qilsanglar ham javob berasizlar deyapti. Agar Isoga iymon keltirib qo'yib qutulib ketaversa, bu oyat qayerda qoladi, birodarlar? Allohga hamd sanolar bo'lsin. Mana vaqtimiz ozgina kechib qoldik. Bugun mana payg'ambarlarning qissalarini nihoyat oxirgisini gaplashgan bo'ldik. Alloh subhanahu va taolo mana shu eshitgan qissalarimizdan bir xulosa olishlikka va amal qilishga yashashga nasib qilgan bo'lsin. Bu qissalardan olingan bir qancha xulosalar borda, bularda eng kattasi, birodarlar, bu iymon degan ne'mat Alloh taolo faqat yaxshi ko'rgan bandasiga beradi. Ne'matlar ko'p. Ne'matlarda Alloh taolo bandalarni kim bo'lishidan qat'iy nazar ularga sochib qo'ygan bu ne'matlarda. Lekin iymon degan ne'mat faqat bizga berilgan, birodarlar. Bu qissadan olinadigan xulosalarimiz taqvo, birodarlar. Men qisqa gapiraman. Taqvo hamma muammolarning yechimi. Hamma qo'lingizga tikan kirib ketish qilolmayapsiz. Mana shundan boshlab, undan kattaroq bo'lgan muammolarning yechimi taqvo. Fattaqulloh va yuallimukumulloh deyapti Alloh. Taqvo qilinglar-da deyapti. Mendan qo'rqib yashanglar-da, hamma muammoni hal qilishni o'zim o'rgataman deyapti. Bu darsdan mana oldik, tavakkulni oldik. Tavakkul bu insonning xotirjam hayoti. Robbisiga suyangan, g'amini Allohga topshirgan, tavakkul qilgan bandani Alloh taolo har qanday mushkulni o'zining zimmasiga oladi. Bu darslardan sabrni oldik. Sabr Ayyub alayhisalom 18 yil sabr qildi, Alloh taolo berganidan 2 barobar ziyoda qilib bermadimi? Fa inna man yattaqi va yasbir fa innalloha la yuzi'u ajral muhsinin dedi Alloh taolo Yusuf alayhisalom qissasida. Kim taqvo qilsa, sabr qilsa, bu bandani ajrini Alloh zoya qilmaydi. Ikkita narsa, taqvo bilan sabrda bo'ling, ko'chada qolmaysiz deyapti Alloh taolo. Va shukr degan ne'matni qadriga yetish, shukr degan narsani xulosa qilib oldik. Agar biz shukr keltiradigan bo'lsak, va ista'adana robbukum la in shakartum la azidannakum deb Alloh marhamat qilgan. Mana payg'ambarlar qissasining nihoyasiga yetdik, birodarlar. Bir Qur'onda ma'lum bir qismidan xabardor bo'ldik, ilm o'rgandik. Endi buni shukri nima bilan ado bo'ladi desa, shu yerda olingan xulosalarni hayotda tatbiq qilishlik bilan ado bo'ladi. Shunchani eshitdik, o'rgandik. Agar shukrni ado qilib amal qilsak, Alloh bu ilmni ziyoda qilib beradi. Agar shunchaki eshitib qo'yib turib, hayotda bu narsani tatbiqini ko'rmaydigan bo'lsak, Alloh taolo va la in kafartum inna azabi lashadid. Agar kofir bo'lsanglar, shukrni ado qilmasanglar, meni azobim qattiq dedi. Alloh taolo bergan ne'matlariga shukr ado qiladiganlardan qilgan bo'lsin va eshitganlarimizga amal qilishga o'zi tavfiq bersin. Innahu ala ma yasha qodir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.